Ichki ishlar vaziri sobiq o'rinbosari katta miqdordagi byudjet mablag'lari talon-taroj qilinishida gumonlanib qo'lga olingan Bekmurod Abdullayev ozodlikka chiqdi. Bitta Gentra olish uchun mani bitta tanishim Rossiyada 3 yillar ishladi-yo. Endi shu orada ro'zg'orini ham o'tkazdi, u bu qilib orttirib 3 yil deganda bitta Gentra oldi. 16 million 452 ming 980 dollarga почти 1100 ta Gentra berar ekan. Amaldorimiz esa bitta urganda 1100 ta Gentrani pulini urib qo'yishibdi-da. Nima uchun siz Toshkentdan uy olishga qiynalyapsiz? Nima uchun siz Gentra olishga qiynalyapsiz? Sabab mana bu yerda. Xo'p, bu kishi mana shuncha 200 milliard miqdorda yetkazilgan zararni bittada olib borib davlatga topshirganliklari uchun shartli ravishda ozodlikka chiqarilgan va bu pulni akalari Bahodir Abdullayev, namanganlik biznesmen to'lab bergan degan fikrlar yuribdi. Endi xo'p, 200 milliard dollar zarar qanday yetkazilganligi bu hammasi tergov hujjatlarida bo'lishi kerak va bu narsani tergov siri hisoblanadi va buni bizga ochiqlamasalari kerak. Shu uchun bu bugungi kunda O'zbekiston juda keng muhokama bo'lyapti. U pul qay tarzda zarar yetkazildi, ya'ni qaysi yo'nalishga yo'naltirilgan pul zararga ketdi. Masalan, yo'l qurilishiga yoki jarimalarga yoki oyliklar edi u pul. Bilmadim, qanday bo'lsa ham shuncha zarar chiqarilgan o'sha sud hujjatlarida va uni u to'g'risida ma'lumot berishmadi. Sizlar fikrlaringizni izohlarda qoldiring.